Ovqatini ko'rsat, ovqat. Yaqinda choyxonalarda qilib boshlaydi. Uyquchi bu. Bu yotibdi mana. Uyquchi bu. Ovqat qarang, rangini. Suvdori. Oshpazlar. Üstüme yerleşme, resmi tuvalet bu. Üstüme yerleşme. Kim? Bu ovqat qilyapti turgan, nima o'rayapsiz, yemasiz-da bular. Nima? Ha. Ziravorlarmi? Bu ne? Ovqat haqiqatdan ashi zo'r bo'lyapti. Chiqyapti. Bor yana kimlardandir, ha? Endi bo'lsam onda bo'ladi. Bu ham yomon hushyorda. Keyin Fedyada bo'lishi mumkin. Nima? Fedya ham hushyor.